Avvalambor assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bugungi juma ayyomi bilan hammanglarni chin qalbimdan tabriklayman hamda kirib kelayotgan 2022-yil yangi yil bayramimiz bilan hammani muborakbod etaman. Hammaga tinchlik, xotirjamlik, oilaviy tanishlikni tilayman. Ilohim xonadonlarimizga Allohim barakotini bersin. Ilohim hamma tanishlarni sog'omon bo'lib, yaxshi kunlarda diydor ko'rishishni Alloh nasib qilsin. Xongiz o'z kanaliga ham muvaffaqiyatlar tilayman va zafarlar tilayman. Hamisha ishlari oldiga yurib, nimaga o'ynagan niyat murod maqsadlar bo'lsa, ziyodasi bilan Allohim berishini tilab qolaman. Bitta qo'shiq ijro qilib beramiz yangi yil do'sti. Yer uzra oppoq choyshab qor bo'lganda, barcha shodliklar bizga yor bo'lganda, qor bobo qor qizlar bor bo'lganda, qancha go'zal, qancha go'zal yangi yil oqshomida, qancha go'zal, qancha go'zal yangi yil oqshomida.